yo'q g'ubor, quyosh nurin behad sochadi. Yerda ajib to'lishib bahor, har kun yangi chehra ochadi. Assalomu alaykum azizlar. Har bahor ham shunday bo'ladi. Bahor faslining go'zalligi, tabiatning sofligi ruhiyatimizni poklab, go'yo hayotimiz yangitdan boshlanayotgandek borliqqa o'zgacha nigoh tashlashga undaydi. Va har birimiz bu husnkor go'zallikning sir-u sinoatidan voqif bo'lishga intilamiz. Intilamiz-u beixtiyor avlod ajdodlarimiz yozib qoldirgan kitob sahifalariga ko'z yugurtiramiz. Ariq labidagi har giyoh ko'kat, malakday go'zalning yuzidagi xat, bu sabza loladek yuzlar tuprog'i, sabzaga aqida oyoq qo'yg'oya. Olamning go'zalligidan qalbimiz zavq-u shavqqa lim-molim to'lib, mana bir necha kundirki dilimizdagi eng yaxshi so'zlar, eng ezgu tilaklarimizni faqat va faqat oqila ayollarimizga bag'ishlayapmiz. Onajon, bu galgi yurak so'zimni senga bag'ishladim, senga azizim. Yo'q so'zim emas, balki o'zimni senga bag'ishladim, senga azizim. Sen meni yaratding, rahmat onajon, hajja etding meni yorug' dunyoga, yaratding, qalbingdan bag'ishlading jon, ko'zimni to'ldirding nur-u ziyoga. Ba'zan izlaringdan yurdim emaklab, sen boshlading meni insoniy yo'lga. Ba'zan sen parvona, men chiroq bo'ldim, sen chiroq bo'lganda bo'ldim parvona. Qo'ysang yig'ladim, erkalasang kuldim, shu zayl bag'ringda ulg'aydim ona. Senga ikki qo'llab talpindim doim, ba'zan belanchakdan, ba'zan beshikdan bag'ringga intildim, quyoshim oyim. Ba'zan devor osha, ba'zan eshikdan, ha senga intildim senga. Qalbim bog'liq ekan qalbing toriga. Men senga intildim, sen esa menga. Bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam. Ko'chirsam qalbingga qalbimning kuchun, qarzim uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal. Sen o'zing hayotning go'zalligisan, mehru sadoqatning azalligisan. Qalbingni qalblarga ko'chirgan inson. Qabul et ey onajon, yurak so'zimni senga bag'ishladim, senga onajon. Nainki so'zimni, qalbim o'zimni senga bag'ishladim, ey ulug' inson. Mo'xnisi, mana siz bilan go'zal fasl, bahorning ilk kunlarida uchrashib suhbatlashyapmiz. Bahorni ijodkorlar hayotning boshlanishiga qiyoslashadi. Shundan kelib chiqib, sizga ilk savolim shunday. Bolalik davringizni eslay olasizmi? Ota-onangizning sizni sog'lom, barkamol bo'lib ulg'ayishingizda chekkan zahmatlari, orzu-umidlari haqida gapirib bersangiz. Men bolalik deganda eng o'sha insonni beg'ubor damlarini tushunaman-da. O'sha eslaymanki, bolaligimizda hamma narsa ulkan edi. Odamlar, daraxtlar, dunyo, vaqt ham o'sha keng edi-da. Bu kenglik o'sha bolani bag'riga beg'uborlikni, o'sha go'dakni, o'sha hali o'spirinni ko'ngliga bir musaffolikni baxshida etsa ham ajab emas deb o'ylayman. Meni otam, onam menga eng kerakli tarbiyani bergan deb o'ylayman, chunki o'sha 3-sinfdanoq o'sha meni kitobga oshno qilgan. O'sha rivoyatlar aytib yoki bo'lmasa bir o'sha Allohdan bir qo'rqishmi yoki bo'lmasa mana shu narsangni ham Xudo ko'rib turibdi, bolam yolg'on gapirma yoki bir
o'sha illatlardan saqlab qolganda o'zini bir nima deydi, yo'nalishi bilan, tarbiya yo'nalishi bilan deb o'ylayman. Men otamga, onamga dunyoga keltirganlari uchun ham ming bor qulluq qilaman-da. Bobolarimiz, momolarimiz hayoti va ular yozib qoldirgan kitoblar. Ularning bir-biriga uyg'unligini faqat bolalikdan hayotni sevib, uni ardoqlab, ma'naviy boyligimiz bo'lmish kitobni tushunib, mutolaa qilganlargina chuqur his etadi. Go'dak qalbiga komil inson bo'lish, bilim olib, jismonan chiniqib, kelajak ufqiga poydevor qo'yish ona allasi bilan kirib boradi deb o'tadilar donishmandlar. Gar oq sut bilan kirsa esku qiliq, o'lim tutmaguncha qolar shu yo'riq. Ovqat yemas, uxlamasdan qanday qilib yuribsiz? Bosib qatiq ichdim. Juda to'qmen, ishoning. Biroq qatiq ovqat emas. Yo'q. Qatiqda xislat ko'p. Inson uchun zarur bo'lgan barcha modda ozuqa qatiq sutda muhayyodir. Qatiq ovqat ham shifo. Shifoligi to'g'ri, ammo ovqatligi shubhasiz. Bilasiz-ku, go'dak faqat oziqlanur sut bilan. Onasining suti bilan ulg'ayadi, o'sadi. Bilasiz-ku, zaharlangan odamga sut beriladi. Negaki sut darhol kesar zaharning hamdami. Ha, onajon, qatiq sutda xosiyat ko'p gap bor. Hikoyat bor. Bir kun tabib o'lar chog'i kasallar, siz o'lsangiz endi bizni kim davolar desalar, tabib javob bergan ekan. Ha, men o'lsam dunyoda axir qatiq qoladi-ku. Ha, bu gapda hikmat ko'p. Ayol itoatli rafiqa bo'lish bilan birgalikda farzandlarning onasi, oilaning yetakchisi ekanini unutmaslik, ularga hamisha ehtiromda bo'lmoq lozim. Zero payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam vido hajlarida qilgan xutbalarida xotin-qiz ummatlarimni sizlarga omonat topshirdim. Ularni yaxshi muhofazat qilish bilan onalik sharofatlarini saqlamoqga yordamda bo'linglar degan hikmatlaridan ana shu xislat mushtarakdir. Ayol haqida gap aytganda men o'zimni hech to'xtata olmayman. Chunki ayolimiz, bizni ayollar, o'zbeklar nihoyatda hokisor. O'sha turmush o'rtog'iga ham, bolasiga ham, o'sha ishiga ham, o'sha bir ishga berildimi, shunga bor butini sarflab bo'lsa ham, ba'zan endi shu bo'lsa ham hamma ishga ulgurgisi keladi-da, o'zini shu to'kib tashlaydi. Mana shu hokisorlikni bizni erkaklarimiz tushunsa, bugun men mana shu imkoniyatdan foydalanib millatimizning erkaklariga, shu o'zbekning erkaklarini bir hamiyatlariga tegib qo'ymoqchiman-da, shu ayolni baribir asrash kerak. U baribir shu 40 ta joni bor deysa ham, hazillashsa ham baribir ojizada. U panohga muhtoj. Shuning uchun u aslida endi erkakni qovurg'asidan bo'lgandan keyin erkak o'zini qovurg'asini qanaqa asrasa, ayolini ham bir o'zining bir organizmidek, bir o'sha yuragiga yaqin, o'sha yuragini tutib turgan, bir suyab turgan bir ustunday asrash kerak deb o'ylayman. Men o'sha erkaklarimizni, o'sha ota-bobolarimiz qilgan, ayolini e'zozlagan bir yukni yana yelkalariga olishlarini istayman. Erkaklarimiz bunga qodirlar. Go'daklik paytingizda onangiz sizga allalar aytib, ertaklar aytib bergan bo'lishi kerak. Siz o'zingiz ham farzandlaringizga alla aytganmisiz? Meni ovozim juda ham chiroyli bo'lmasa ham alla aytib ko'rganman. Endi juda nima desam, yoshlikda birinchi o'sha farzandlarim tug'ilganda unchalik uyalardim, to'g'risi. Qaynona-yu qaynotani oldida alla aytishni biz endi ular bilan yashaganmiz-da. Keyin o'zimiz alohida chiqqanimizdan keyin o'zimcha allalar aytganman. Beshikdagi qo'chqormay allayo Allah, uxla ko'zim orom olay allayo Allah, shirin so'zim orom olay allayo Allah,
Canım balım mutlas ne Bo'lmas edi hamrohim qo'shiq onajon seni aytmasang allam bo'lmas edi hamrohim qo'shiq onajon seni aytmasang allam aytolmasdim qo'shiqni jo'shib onajon sen aytmasang allam aytolmasdim qo'shiqni jo'shib onajon sen aytmasang allam bedor aytgan dil qo'shig'ingni qulog'imga quyib olganman dildan aytgan har bir so'zingni yuragimga tuyib olganman dildan aytgan har bir so'zingni yuragimga tuyib olganman farzandingga bir jahon o'zing onajonim mehribon o'zing farzandingga bir jahon o'zing ham quvonchu ham darmon o'zing tilakdoshim onajon o'zing ham quvonchu ham darmon o'zing tilakdoshim onajon o'zing bo'lmas edi hamrohim qo'shib onajon sen aytmasang allam aytolmasdim qo'shiqni jo'shib onajon sen aytmasang allam onajon sen aytmasang allam onajon sen aytmasang allam Azizlar, ko'rsatuvimizni go'zallik, tabiat sofligi, ruhiyatimizning pokligi haqidagi satrlar bilan boshlagan edik. Mana shu bahoriy hislatlar, iboli hayoli, oqila va fozila, ilmli va g'ururli onalarimiz, opalarimiz, singillarimiz, qizlarimizga hamisha hamroh bo'lsin. Yuqoridagi suhbatlar, hikoyat va rivoyatlardan ma'lum bo'ladiki, hayotimizning davomchilari, ko'nglimiz mevalari bo'lmish farzandlarimizning qalbiga ular go'dakligidan boshlab insoniy hislatlarni mehr muhabbat ila singdira olsakkina o'zimiz orzu etgan baxtga musharraf bo'lamiz. Har birimizga ota-onalik quvonchi bo'lmish farzandlarimizning baxt va kamolini ko'rish
nasib etsin. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr.